Assalomu alaykum. Kamaz yuk mashinasi sotiladi. 96-yil ishlab chiqarilgan. Metan o'rnatilgan. Narxi 170 million so'm aytilyapti Denovda. Murojaat uchun telefon raqami 93lik kod bilan 076672. When you want to get off the darkest ground. The gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you